Bugun sizga klinik o'limdan keyin qarishni to'xtatib qo'ygan yigitning g'aroyib taqdiri haqida hikoya qilmoqchiman. Dahshatli baxtsiz hodisadan so'ng Vyacheslav Klimov uchun vaqt to'xtab qolgandek bo'ldi. 50 yoshni qarshilayotgan erkak naqd 25 yoshlik yigitni eslatadi. Uning butun tanasi ham qarimagan va hatto yosharib bormoqda. Klimov 1963-yil 4-iyunda Moskvada tug'ilgan. Voqeaning boshlanishi katta tezlikda 15 yoshli moskvalik yigit va uning do'stini olib ketayotgan mashina yo'l chetiga chiqib ketib, chiroq ustuniga borib urildi. Qichqiriqlar, yong'in, portlash. Qandaydir kuch Vyacheslavni yo'l ustiga chiqarib yubordi. U tirik qoldi. Afsuski, mashinada qamalib qolgan do'sti tiriklayin yonib ketdi. Zarba chog'ida vaqt to'xtab qolgandek bo'ldi. Men g'alati hislarni boshdan kechirdim. O'zimni yuqoridan ham, tashqaridan ham kuzata oldim, eslaydi Klimov. Tez yordam kelguniga qadar hushimda edim. O'shanda haqiqiy do'zaxni boshdan kechirayotgandek edim go'yo. Tanamning 70% dan ko'prog'i kuygan ekan. Sepsis boshlandi. Yuragim 4 daqiqaga urishdan to'xtab qolibdi. Biroq klinik o'limdan so'ng ham omon qoldim. Avvaliga tunnel bo'ylab ketib borardim. Keyin o'zimni jonli mavjudot tanasida his qildim. Kuchli silkinish, elektr toki urishidan so'ng yana o'z tanamga qaytdim. Eslaydi Vyacheslav dahshatli lahzalarni. O'shanda shifokorlar yigitning omon qolish ehtimoli juda past ekanligini tan olishdi. Biroq ular mo'jiza ko'rsatishga muvaffaq bo'lishdi. 2 oylik intensiv terapiya, 1 yillik reabilitatsiya Vyacheslavni oddiy hayotga qaytardi. Hayot odatdagidek davom etdi. Men universitetni tugatdim. Uylandim. 25 yoshga to'lganimda tashqi ko'rinishim o'zgarishdan to'xtab qolganini angladim. Hatto 35-45 yoshga to'lganimda ham hech narsa o'zgarmadi. Men qaramay qo'ydim. Olimlar bu hodisaga qiziqish bildira boshladi. Erkakning tanasini o'rganib chiqqandan so'ng, olimlar uning ichki organlari xuddi tanasi kabi yoshligicha qolganligini aniqlashdi. Klimov qaramaydi. U klinik o'limdan keyin qarashni to'xtatdi. Xulosa berishdi ular. Klinik o'limdan so'ng yigit o'zida bir qator g'ayritabiiy qobiliyatlarni ham kashf etdi. Bu baxtsiz hodisa hayotimni butunlay o'zgartirib yubordi. Shundan so'ng men yuqori kuchlar borligiga ishona boshladim, deydi Vyacheslav Klimov. Ha, biz yashab turgan olam ajoyibotlar va mo'jizalarga to'la. Turfa taqdirlarning hikoyasini tinglash asnosida esa hayratingiz oshaveradi.